Shukullarda Forish tog dala o'quv maydonida O'zbekiston, Turkiya va Pokiston Islom Respublikasi qo'shinlari bo'linmalarining maxsus taktik o'quv mashqlari bo'lib o'tmoqda. Hamdo'stlik Qalqon 2019 shiorasida o'tkazilayotgan mashqlarda harbiy xizmatchilar jahonda va mintaqada keskin o'zgarib borayotgan harbiy siyosiy vaziyat, milliy va global xavfsizlik sohasida ro'y berishi mumkin bo'lgan xatar va tahdidlarga qarshi kurashning eng maqbul usul va uslublarini qo'llash borasida o'zaro tajriba almashmoqdalar. Maxsus taktik o'quv mashg'ulotining tantanali ochilish marosimida O'zbekiston, Pokiston hamda Turkiya munosabatlarida yangi sahifa ochilgani, strategik sheriklik munosabatlari yangi bosqichga ko'tarilgani e'tirof etildi. Mazkur o'quv mashqlari mamlakatlarning tinchlik va xavfsizlikni mustahkamlash, xalqaro terrorizm, ekstremizm kabi global tahdidlarga qarshi kurashish, aksilterror operatsiyasini o'tkazish bo'yicha o'zaro ilg'or tajribalarni o'zlashtirishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Parij tog'dala o'quv maydonida hamkorlikdagi o'quvlarimizni boshladik. Qo'shma harakatlarni olib borish salohiyatini yanada ham ko'tarish, takomillashtirish, tajriba almashish, bir-birimizdan o'rganish. Qolaversa, uchta davlatlarning qurolli kuchlari o'rtasidagi harbiy sohadagi hamkorligimizni yana ham kuchaytirish maqsadlari belgilangan. Harbiy delegatsiya rahbarlari mashg'ulotlar rejasi, harbiy xizmatchilarning kun tartibi va maxsus taktik o'quvlar o'tkaziladigan joylarni muhokama qilishdi. Shuningdek, taktik o'quv mashg'uloti rejasiga ko'ra noqonuniy qurollangan kuchlarni yo'q qilish bo'yicha aksilterror operatsiyalarini rejalashtirish va o'tkazish masalalari bo'yicha o'zaro fikr almashildi. Men Pokiston delegatsiyasi rahbariman. Taktik mashg'ulotlarni o'tkazish uchun mazkur harbiy qismga kelib ko'rdik. Bu yerda barcha sharoitlar yaratilgan. Ushbu amaliyotdan katta natija kutyapmiz. Barchamizga ma'lumki, hozirgi kunda terrorizm, ekstremizm kabi illatlarga qarshi hamkorlikda kurashish yaxshi samara beradi. O'ylaymanki, o'tkaziladigan mashg'ulotlar davomida bir-birimizdan ko'p narsalarni o'rganamiz. Shu kuni mehmonlar dala o'quv maydonida yaratilgan shart-sharoitlar, harbiy xizmatchilarning kasb mahoratini oshirishga qaratilgan amaliy o'quv joylari bilan yaqindan tanishdilar. Umumiy maydoni 9247 gektar hududni o'zida jamlagan mazkur Forish tog'dala poligoni bugun mutlaqo yangi ko'rinishda tashkil etildi. Tog' yonbag'rida tez suratlarda zamonaviy o'quv binolari, yotoqxonalar, sport majmualari barpo etilgan. Bir so'z bilan aytganda, yurt himoyachilarining ko'nikma va malakalarini mustahkamlash uchun barcha sharoitlar yetarli. Amaliy mashg'ulotlar uchun tayyorgarlik bo'yicha harbiy xizmatchilar o'q otish maydonlari, ekstremal sharoitlarda yashovchanlikni saqlashda yaratilgan ko'rgazmali vositalar hamda mashg'ulot o'tkazish rejalashtirilgan o'quv joylari bilan yaqindan tanishdilar. Mashg'ulotlar 27 aprelga qadar davom etadi.